assalomu alaykum men jahongir muhammad karimovning kirdikorlari kitobi bilan e, davom etamiz e, bugungi bo'lim sazoyi qilish deb nomlanadi eslataman bu kitob ikki ming besh ikki ming oltinchi yillarda yozilgan e, va o'sha davrgacha bo'lgan voqealarda qamrab olingan o'shalarda o'sha uşa voqealar asosida yozilgan faktlar bilan ammo lekin orasida bugungi voqealarga ham nazar tashlaymiz sazoyi qilish o'zgacha fikrlovchilarga ular istiqomat qiladigan mahalla qishloqlarda bosim o'tkazilmoqda xabarlar oqimida mana shunday xabarlar juda ko'p chiqqan o'sha paytlarda butun xorijiy matbuotlarda xalqaro tashkilotlarning hisobotlarida ana endi shu xabarning tafsilotiga o'tamiz qishloqda uyimizning qarshisida nonvoyxona bor edi nonvoyxona juda katta zalning bir burchagini egallagandi bu yerda ba'zan turli yig'inlar ham o'tkazilardi ya'ni bugungi so'zlar bilan aytganda klub edi hatto ochiq sudlar ham shu yerda bo'lardi bir martasida qishloqdagi brigadaning tabilchisini sud qilishdi u odamlarning soatidan haqidan urgan ekan tekshirish davomida bu ishni bilmasdan qilgani u tabil yuritishni bilmagani holda tabilchilikni qabul qilgandan kelib chiqqani aniqlangan odamlar baribir undan g'azabda edilar u o'margan pullaridan bir qismini sudyaga bergan degan fikrda bo'lganlar ham yo'q emasdi sudya tabilchini qamab yubormoqchi edi rahmatli amakim uni jamoatchilik tarbiyasiga berishni so'radilar sudya jazoni shartliga almashtirib hukmni o'qib chiqib ketdi amakimni hamma hurmat qilardi oppoq sochlari va oppoq soqollari o'zlariga juda yarashar gapirganda mantiq bilan so'z yuritar edilar odamlar hurmat qilib amakimni raisbo der edi ilgari kolxozda rais bo'lganlar tumanda uzoq yillar bosh zamindor lavozimida ham ishlaganlar amakim meni juda yaxshi ko'rardilar ikkalamiz yaqin do'st edik men ham hazillashib raisbova desam kulib qo'yardilar odamlar shovqin suron etib tabilchini muhokama qila boshladilar kimdir uni qishloqdan quvish sazoyi qilish kerak deb qoldi odamlar shovqin suron qilishar ekan amakim o'rtaga chiqib gapira boshladilar bir gap aytishdan oldin do'ppini bir chetga olib qo'yib o'ylab ko'rish kerak xo'p buni sazoyi qilaylik qishloqdan quvaylik deyapsizlar u osmondan tushgan odam emas ana qabristonga borib ko'ringlar otasi bobosi shu yerda yotibdi ko'z o'ngimizda o'sdi biror marta o'g'irlik qilganini yoki birovning haqini yeganini ko'rdikmi yo'q otasi halol odam edi buni yo shayton yo'ldan urgan yoki o'zi iqror bo'lganidek adashgan biz uni qishloqdan quvib chiqarsak qayerga boradi qayerga borsa ham unga emas bizga la'nat aytishadi bu masalaning bir tomoni ikkinchi tomoni esa u rostdan ham adashgan bo'lsachi u dunyoyu bu dunyo gunohkor bo'lmaymizmi sud bizga ishondi biz kafillikka oldik kir bo'ldi deb barmog'ingizni kesib tashlay olmaysizku odamlarni sazoyi qilish qishloqdan quvish vahshiylik davridan qolgan bugun uning boshiga tushgan kulfat ertaga boshqaning ham boshiga kelishi mumkin hammani quvaversak yakkamahov bo'lib qolmaymizmi xullas <laughs> amakim ancha gapirdilar <laughs> haloyiq u kishini fikriga qo'shildi tabelchi yig'lab yubordi u qishloqdan quvyish haqidagi gapdan yig'lamagandi ammo qishloqda qolishni eshitib yig'ladi men amakimning aqlli inson ekanliklaridan g'ururlandim amerika ovozi radiosida ishlaganimda bir qancha inson huquqlari faollarini o'z mahallalarida muhokama qilishganini eshitdim buni yuqoridagi voqea bilan solishtirib bo'lmaydi u yerda o'g'irlikda ayblangan kishini adolat bilan muhokama etishdi bu yerda el ulusga adolat istagan ins insonlarni o'z vatanidan badarg'a qilish haqida gap borgan xullas kim karimovga insofli bo'l desa o'sha odamni mahalla berun qilishga intilishdi bu yaqin yillarning hikoyasi ammo karimov bu ishni bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillarning boshidayoq boshlagandi bir kun oshkoralik qo'mitasining kotibi toiba to'laganova menga va erkin vohidovga bugun meni mahallada muhokama qilishar ekan erkin aka siz raisimiz va jahongir aka siz o'rinbosar sifatida borib bir narsa demaysizlarmi dedi boramiz dedik kechga yaqin erkin akani topolmay qoldim har doimgidek qandaydir shoshilinch ishi chiqib qolgan emish oliy kengashda ishlayotgan deputatlardan bir ikki nafarni olib toybaning mahallasiga bordik majlis maktabning zalida ekan asosan chol kampirlar chaqirilgan va hammasi xafaqon men televideniyada chiqib yurganim uchun ba'zilari tanishdi majlisni tuman rahbarlaridan biri ochdi va bir keksa odamga so'z berdi u toybani prezidentga qarshi chiqishi uchun saylamaganlari balki o'zlarining muammolarini hal qilib berish uchun saylaganlarni aytdi qolganlar ham ayni gapni takrorlab so'zni bunaqa deputat kerak emas deganga olib kelishdi shunda rahmatli amakim yodimga tushdilar qishloqdagi muhokama haqida gaplashib qolganimizda o'shanda nega qabriston haqida gapirgan edingiz deb so'ragandim bolam odamlar qabristonga borganda va qabriston haqida o'ylaganda samimiy bo'ladilar degan edilar amakim shuni eslab men ham so'z so'radim qabriston haqida bir rivoyatni aytib berdim odamlar qadimda bir shoh yashagan ekan u qabristonga borishni yomon ko'rar ekan yaqinlari o'lganda ham bormas ekan bir kun undan buning sababini so'rashganda u men umr bo'yi yolg'on gapirdim va yolg'on eshitdim otam qabristonga yolg'on bilan kirib bo'lmaydi kirsang qabr azobiga duchor bo'lasan derdilar debdi chol kampirlar bu rivoyatdan sergak tortib qoldilar keyin men gapni soddalashtirdim yaqinda maoshlar oshirildi unga prezident qo'l qo'ydi orqasidan narxlar ham oshdi unga prezident o'zi qo'l qo'ymay bosh vazirga qo'l qo'ydirdi o'shanda toiba bunaqa o'yinlar qilib yurmasdan maoshlarni bozor narxiga bog'lab qo'yaylik ayniqsa pensionerlarning maoshi shunday qilinishi kerak bozor narxi ko'tarilsa maosh ham ko'tarilsin deb aytgani uchun prezidentdan dashnom eshitdi keyin toiba hukumatning byudjeti shaffof bo'lsin pul qayerga ketmoqda nega yo'llarni ta'mirlashga mana bu maktablarni ta'mirlashga pul yo'q deb so'ragandi yana prezident unga dashnom berdi so'ng toyiba militsiya sud qachon adolatli idora bo'ladi odamlarning umri shu idoralarning eshigida o'tib ketmoqda degandi prezident siz deputatsiz bizning ijro hukumati nazoratidagi bunday ishlarga aralashmang deb unga dakki berdi yana bir kun toyba oziq ovqat talonlari haqida gapirdi xalqni oziq ovqat talonlariga bog'lab qo'ydingiz lekin odamlarning qo'lida talon bor magazinda esa hech narsa yo'q yog' yo'q paxtani o'zimiz ekamiz yog'i qayerda yoki qayerga ketmoqda deb so'ragandi prezidentga yoqmadi boshqa bir kun toiba prezidentdan siz ham har kun avtobusda yurib ko'ring bir marta qassobdan go'sht sotib oling qishning sovug'ida oddiy odamlar yashayotgan domga kirib ko'ring degandi prezident uni haqorat qildi keyin mana bu mening yonimda o'tirgan rahbarlarni sizlarni uyingizga yuborib toybani muhokama qilish kerak deb buyurdi bor gap shu dedim zalda o'tirgan odamlarga qarab zalda g'ala g'ovur boshlandi nega haqorat qiladi bizning deputatimiz bizning dardimizni aytibdi rahmat unga gə. to'g'ri gap prezidentni o'zi mana bu yerga kelib javob bersin tuman rahbarlari shoshib qoldi bunday g'alag'ovurdan va majlis deputatning saylovchilar bilan uchrashuvi deb e'lon qilinib toibaning faoliyati qoniqarli deb baholash bilan tugadi ikki kundan keyin karimovning topshirig'i bilan oliy kengash raisi qonunlarga xilof ravishda oshkoralik qo'mitasini yopib qo'ydi qo'mita ham sazoyi qilindi keyinchalik biz juda ko'p xabarlarni berdik radioda berdik amerika ovozida keyin ozodlikda bbcda ham bu internetda turibdi inson huquqi faollarini sazoyi qilishgani masalan o'zbekiston inson huquqlari jamiyati raisi rahmatli tolib yoqubov butun umrini xalqning dardini aytishga xalqning bolalarini himoya qilishga sarfladi ammo uni qishloqda muhokama qilib qishloq berun qilishdi u qancha kelib muhokamalar qilib qoralab boshqa qilib xuddi mana shunday juda ko'p faollarni kimki xalqning dardini aytadimi xalqni dardini yozib chiqadimi radioga intervyu beradimi boshqa bo'ladimi olib borib mahallasida muhokama qilishdi mana shundan ham juda ko'p odamlar chetga chiqib ketdi juda ko'p odamlar sarson sargardon bo'ldi bu o'sha karimov davridagi eng yomon illatlardan biri ajablanarlisi shundaki nihoyatda ko'p joylarda odamlar shu ikkita uchta rahbarga quloq solib e mana shunday ekan deb o'tirdi vaholanki har bir qishloqda o'zining amakisi bor yoki rahbarlar orasida hamma joyda to'g'ri so'z aytadiganlar bor mana bugun kusherbayevlar boshqalar boshqa bir qancha odamlar bor mana shunday paytda ular ham borishlari kerak shu odamlarni himoya qilishlari kerak o'sha paytlarda shu narsa bo'lmadi hamma o'zi bilan o'zi bo'lib qoldi ya'ni bir odamni boshiga kulfat tushganda ko'pchilik bo'lib himoya qilinmadi mana shu narsa albattagi juda yomon oqibatlarga ge olib keldi mana shu narsa menga nima degan illatga sabab bo'ldi siz odamlar uchun kurashyapsiz odamlarni dardini aytyapsiz ular aytolmagan gapni aytyapsiz sal sizga bosqi bo'lib qolgan paytda ular o'zlarini chetga olyaptilar mana shu narsa sizni ruhingizni cho'ktiradi hammaning ham ruhi bunga dosh berolmaydi hamma ham bu narsani to'g'ri qabul qila olmaydi masalan biz mana o'ttiz qirq yil davomida mana shuni ko'rib kelyapmiz va shunday paytda buni tushunamiz ammo lekin kecha chiqqan bloger yosh yigit o'zi bir odamni himoya qilsa ertasiga birdan uni muhokama qilishsa va hamma unga qarshi tursa u ertaga menga nima deydi qachonki u yonida u bilan saf tursalar uni himoya qilsalar uning kuchiga kuch qo'shiladi ana shunda siyosiy faollik rivojlanadi ana shunda ikki qadam emas to'rt qadam oldinga ketish mumkin sog' bo'linglar salomat bo'linglar men jahongir muhammad e'tiboringiz uchun rahmat har kun boringiz bo'lsin xudo yoringiz bo'lsin xayr